aliver <zali vierga> ufcda <efc2> <gayos> o'ttiz kkita jang o'tkazgan esa qaysi jangi senga ko'proq yoqadi ya'ni hamma qilgan janglaridan ko'ra uh, Charles bilan jangi bo'lsa kerak chunki u juda ham payt och edi juda ham tez edi qo'llari zo'r edi tez uchardi. Menga o'sha jang yoqqandi video kompaniyasi hamkorligida tayyorlandi siz bu yerda топовый janglar matchlarda g'olibasetkani oldida oyoqda yaxshi turgan va oliverani подчк bilan yiqiti bu dyudom yoki sambo man bilmayman va sanda bu narsa bormi bu priyom bormi va bu narsani qila olaman deb o'ylaysanmi oliveraga qarshi jangda unchalik zo'r emas ammo bor bunday narsa teoriya tomonidan ha ammo teoriya tomonidan u o'zi ham yiqiladi olivera olivera beldagi ishdan zo'r san oxirgi marta kimdir beldan finish qilgani uchburchakka olgan yoki orqadan bo'g'ib qo'ygani shunday holatlar bo'lganmi yo'q umuman eslamayman san dastin pare bilan sparing qilgansan unda o'ng huquqa yaxshi konorne sendein aynan shu zarba bilan nokaut qilgan sanga bu zarba bilan tushganmi ya'ni sparring payti yo'q u sparinglarda oddiy ishlaydi mahadhev san bilan jang qilganda o'shanda yoshing yigirma ikki yigirma uchda edi demak san xohlagan yigirma ikki yigirma uh yoshdagi jangchilarni birinchi raunda yo'q qila olasanmi ya'ni nokaut qila oasanmi yoki bo'g'ib qo'ya olasanmi habibni tibao bilan jangi payti uni yoshi 23 uchda edi sanga o'sha versiyadagi habibni bersalar aynan o'sha vaziyatdagi san uni birinchi raundda finish qila olarmidin o'ylaymanki ha demak muaommolar his qilarmiding ну <mum> muammolarsiz bilmayman ammo xususiyatlar bo'yicha qarasak o'sha vaqtda habibda qanday va hozir manda qanday hozir to'g'risini aytsam men boshqa darajada ma man o'ylaymanki o'sha yerdagi habib bo'lganda unda ham hao'shanda kayla bilan bo'lgan voqeadan keyin hamma jurnalistlar mansanga shu savolni bermoqdalar bundan keyin san ma? yo'q man umuman siqilmadim u <mans> sanga provokatsiya savol berdi va bu narsaga berildim deb o'ylaysanmi ha shunday desa ham bo'ladi sanga bu savolni berganda pauza qilding sanda o'sha vaqt boshingda qandaydir boshqacha fikr bormidi savol mani jangchi armanga arman yoningda o'tirgan bu qizni nechi marta bo'larding to'g'risini ayt faqat bir ikki boy bizga tarjimon kerak manimcha bu hazilni tushunish uchun shunday emasmi u bizga nima deganini ayta olasanmi yo'q bu ahmoqona savol edi manda fikrim ha yoki yo'q deyish edi boshimga boshqa hech qanaqa fikrlar kelmadi shunga manda variant bor edi ha yoki yo'q deyish shunga ha deb javob berdim boshqa fikrlar negadir boshimda bo'lmadi afsuslar undan keyin kayla bilan gaplashib uzr so'raganing haqiqatmi ha bu haqiqat kayla xafa bo'lmadimi yo'q hammasi yaxshi aynan shu press konferensiyadan keyin sani mashhurliging va hayping oshib ketdi bu narsa plyusga ishlaydi deb o'ylaysanmi ya'ni bu qora ha xohlagan hayp plyusga ishlaydi bu biznesda qora hayp bu hayp черный хайп тоже хайп. То есть, с, Не ругал я hayp murabbing bunga sani urushmadimi yo'q qanday qilib urusha oladi kim mani urusha oladi faqatgina otam urusha oladilar ammo otang sani urushmadi yo'q tushunarli rahmat daxshat em kanli uchun tarjima qilindi iltimos layk bosing yangi bo'lsanglar kanalimizga obuna bo'linglar qo'ng'iroqchani bosib qo'ysanglar videolarimiz birinchi bo'lib sizga boradi hammalarga просмотр uchun rahmat